Demak, ushbu дом imizni holati mana shu, mana shu chap qo'limizda Kriti majmuasi. Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz a'zolari. YouTube kanalimizga yaxshigina variant chiqqan. 60 kvadrat, 2 xonali, 7-qavat, 8 qavatli imorat. Lift ishlab turibdi. Undan tashqari quyosh panellarini shundoqqina ko'rsating, bolalar maydoni, kattalar maydoni, hammasi sharoiti bor. Juda ham yaxshi rayon. Demoqchimanki, quyosh panellaridan foydalaniladi. Elektr ana shu energiyadan qanaqangidir muammo bo'lgan holatda. Qolgan ma'lumotni kvartiramizda aytib o'tamiz. Keling. Kvartiramizga yetib keldik. Katta прихожий qismi, kvartiramiz ikki xonalik, 60 kvadrat, Pivzavod Kritini yoni. Kriti deb kelaverasiz, Alyans bar ro'parasi, juda ham chiroyli rayon. Yaxshigina variant. Narxi ham juda ham premium narxda, 39 ming AQSh dollarida, kvadratiga 650 dollar, remonti bilan, jihozi bilan birga tushyapti. Ko'k unitazlari to'liq kafeldan chiqarishgan, раздельный санузел i bor. Eng yaxshi ko'rgan tomoni mana shunda. Keyingi qismi mana bu yoqda bizani oshxonamiz joylashgan. Oshxonamiz ham to'liq jihozlangan. Shu hisobda mana shu holatda sizga 39 ming AQSh dollariga tushadi. Двухконтур котёл imizni bitta ko'rsating. Yaxshi xonadon tavsiya qilyapmiz. 8 qavatli imoratni 7-qavatida lift, juda ham zo'r lift ishlab turibdi. Xudo xolasa, mana bu yoqda bizani yotoqxonamiz joylashgan. To'liq моющий обои, tepalari натяжной, baland, juda ham zo'r, tafti bilan turibdi. Shu holatiga jihozlab berishsa, 300 dollarga ijarachi qo'yib beramiz. Ikki xonaliklar, 60 kvadratliklar 40 mingdan tepasiga chiqib ketgan holatda sizga 39 mingga, yana sal savdosi bor. Yaqiningizga albatta ilinishingizni so'rayman. Shundoqqina lokatsiyani ko'rsataman sizga. Qarang. To'g'rimizda bizani Alyans bor. Shahar voenkomati ro'parasi. O'ng qo'limizda esa Kriti majmuasi. Ozodjon, to'lig'icha ko'rsating, musofirda yurgan aka ukalarimizga juda ham qiziq. Buxoro shahrimiz mana shunaqangi go'zallashib bordi. 8 qavatli imoratimizni 7-qavati lift ishlab turibdi. Yaxshi, yaxshigina xonadon tavsiya qilyapmiz. Siz ham yaqiningizga ilining. Ushbu xonadondan munosabi. Demoqchimanki, shunday chiroyli variant, 60 kvadrat, 39 ming AQSh dollari. Yana savdosi bor albatta. Juda ham элитный дом. Demoqchimanki, свет o'chgan holatda ham liftga quyosh panellari xizmatidan foydalanish imkoniyati bor. Yaqiningizga ilining, layk bosib tarqatish esdan chiqmasin, salomat bo'ling.